Qachon skuterimiz kamini qilsa-da, tezda skuterimiz aqlli variant. Old fanallar nima deyapti? Eski dizayndan ko'ra ancha aqlliya, u qaraydi. Fanallar ham to'r burchakda joylashgan, u old ashib ketsa ham korpusdan ancha chiqib turgan bo'ladi. Kalitlar, zamoylar ham bu yerda joylashgan. Eskilar, eski tezda hayat qilgan odamlar o'zi ancha yaxshi bo'lishadi. U qaraydi, hozir nazarni nasib qilsin hammaga mana. Fanallar qaraydi, u mazam, mazam. Qarayman. Ay, nasibsiz qani. Endi buni sizlar uchun ochib ko'rsatyapti o'z fanallarini. Fanallar ancha qavt yaqinlik. Alloh xavotir, o'zi qo'ygan yo'q. Buni hurmatli mijozlar, oldingidan tablo deknesli tezlikni chitta pastroq hurmatli o'rnashib, omalik keyin tayyorlashib ko'rdik. Ancha bu stop tez yuryapti. Marka prezent bor, maksimal tezlik mana. Hozir 3-chi korda hurmatli o'rnashlar. 3-chi korda 55-60 ga chiqadi. 3-chi korda chitta ulanmagan kabel bor, o'shani ulaymiz. Ustida ko'rishgan plastikdagi ilanib, reski obzor qildik. Dizaynlar o'sha korpuslar, akkumulyator joylari, tuyaqashlar, ikkitadan motorlar 500 watt. Buni endi hozir o'zgartirilgan joy, yana o'sha ablisopka o'zgardi. Keyin power o'zgardi. Eski partiyalarda ham ablisopka o'zgaradi. Birinchi testa variant bunday ketgan edi. Keyin yangi partiyada bunday ishib chiqdi. Hozirgi partiyada o'tar ledlari vaqti chiroyli bo'lib chiqdi. Qolgan ko'rinish, akkumulyator, motor quvvati bir xil. Xo'p, keyin kalitlar o'sha pultidan yurgizsa, qulplasa bo'ladi. Lekin yili yangilangan testani yangilangan sari tezligi ham oshyapti, bilayotgan bo'lsalaring. Bu partiya ham ancha tezroq chiqdi. Akkumulyatorlar hammasi yangi, hurmatli obunachilar. Buni narxiga kelsak, narxi $450 chiqdi. Xudo xohlasa, bunga ham sketchga bo'lib qolsa, sketchga qilamiz, yoki hozirgi narxi $450 chiqdi. Imkon boricha sizlarga chiroyli narxni qilib beryapmiz. Eski partiyalari 5 million va turmiri 8 million so'm bo'lib qoldi. Ular ham shu narx edi. Yangi partiyasi chiqib, ularni jindi tushirib qo'ydik. Mana ishlatilgan. Hammaga ishlatilgan bardachoy. Dizaynlar o'sha ancha chiroyli narx. Bular davlasa 40 kvadrat, 80 kvadrat turadi. Dizaynlar esa baho beradi. Bir kishi o'tirish uchun o'ta qulay skuter. Shuni o'zim 20 yashar bola bo'lsam, bemalol oyoqlarim, bo'ylarim yetadi. Tavar va bakovoylari mana kompleksida 10 sat daryatinglar bor. O'ta qulay skuter. Menga ham dizayni yoqdi. Sizga ma'qul keldimi? Kommentariyada fikrlaringizni bildiramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.